Yo, WhatsApp bola, nima gap? Sizlar bilan yana o'sha Mr. Azik. O'tgan videoda esinglarda bo'lsa, shu yerda to'xtatgandim. Men to'xtatgan joyimizda davom etdim, chunki orada kirmay qoldim Minecraftga, to'g'risi. Hozir faqat bunaqa выживание qilyapman, har xil narsalarni yasab ko'rsatyapman. Lekin yaqin orada ye-ma-yo. Lekin yaqin orada men horror modam bo'ladi. Horror ham bo'ladi, horror. Mazax ko'rasizlar shuni o'ringlar. Ko'rganda qo'linglarni o'zi like bosib yuboradi. Sizlar istamasalar ham. Shu-da bedrock kuchi mazada. Yo, obsidian bor ekan. Olmos topsam zo'r ish bo'lardi. Degan. Bola, nima bu? Ya, biz modimiz bor bolalar. Haligi bitta mod o'rnatganman Minecraftga. Bu jonni ketqizmaydi. Nimagami? Chunki to'g'ri keep inventory qilib qo'yganman, lekin ani ikkinchi izumrud. Bola ko'rdinglarmi? Ikkinchi izumrud mana yerda yotuvdi. Man uni what the fuck man? What the fuck? Qani, qazimiz bitta, ikkita, atigi ikkitami? Boshqa yo'qmi? Boshqa endi unaqa bo'lmaydi. Bola o'zinglar ko'rdinglar, hech qanaqa cheatlarsiz, koordinatalarsiz, xaritalarsiz. To'g'ri, bu xaritada berilmagan bo'ladi. Lekin men olmos topa oldim. What the? O'zi ikkita Minecraftdagi pashti ano foizi kam bo'lgan narsalarni topishga men erishdim. Abi, ibi bu umrimni yedi-yu. What the fuck? I, rahmat. Yeah, bola bitta muammo bor. Hozirgi topgan tomonimizda lava bor edi, to'g'rimi? U lavani oldida esa doim 24.7 olmos bo'ladi. Buni ahmoq odam ham biladi. Shuning uchun teshigimizga qaytishimiz kerak. Biz o'zi qaydan keldik? Sherlanadi. Qaydan keldik? Yo'q, qaydan ham tushdim? Oh, mana, mana topdi, yaxshi. Shuni mana shular menga shunaqangi yoqmaydi, mana shu suv. Ye, let boy. Sakrashim ekib tashladim. Hop. Ha, bizada mod bor ekan, xotirjam lavada i, to'xtanglar. Oltinmi? Yo. Qaranglar bola, X-ray, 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 X-ray. Che, tepaga chiqingda biratim, mana yerda temir bor ekan, yaxshi. Yo'q, bizga oltin emas, olmos kerak. Iloji boricha. O'sha obsidianga yetib keldik-ku. Qani shuni bitta lavani tagini ko'rib chiqaylik. Redstone. Ama yana bitta onagina olmos bo'lganda yo'q demasdim boru. Bizga redstone ham kerak. Ye, bu temir kirkada tushadi-yu. Gallyutsinatsiyalar haqida bilasizlarmi bolalar? Bu Minecraftda gallyutsinatsiya ish qilib Minecraft haligi xullas yo'q bo'lgan narsalar haqida bilasizlarmi? Короче, o'zinglar bilasizlar-ku. Bolalar, Bermuda uchburchagi haqida kim eshitgan? Voy бля. Yomon tegdi. Ay, oyog'im kuyibdi, бля. Ibi, mana qayerdan kelibdi? Bolalar, umuman boru. Manimcha hamma omadimni ishlatib qo'ydimda Minecraftdagi mana ikkita eng noyob la'nati. Noyob narsani topib qo'yib. Xullas, bizni hozirgi maqsadimiz o'lib tepaga chiqish. Keyin qishloq topish. Zaynab. Zaynab. Kill komandasini yozamizda kuchukcha A qilib turib bitta bosamiz. Haye. Yo. Yaxshi, biz tashqariga chiqib oldik. Endi atrof muhitni o'rganamiz. Yo, gey, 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 gey. Ye, biz effektimiz ham ketib qoldi. Mayli, effektimiz hech narsa qilmaydi, chunki konda deyarli qiladigan ishimiz qolmagandi. Shunchaki endi qishloq qidiruviga olg'a. Iye. Endi hazillashmanglar, be, men ana shu yerga kirmasman. Endi bunaqa oddiy olamda topmoqchiman men qishlog'i. Prosta oddiy olamda topmoqchiman nima? Sizlar menga mana yerda g'irt tushundinglar a o'zinglar. Olamni taklif qilyapsizlar. What the? Bolalar bitta narsa qilaman, короче, og'iz qaranglar. Video cho'zilib ketishi mumkin, shuning uchun men shuni qishloqchani topaman-da. Shu yerdan videoni yog'aman kelishdiga. Ha, bolalar, mana men qaytdim. Xullas, oradan ancha masofa bosib o'tib qo'ydim, keyin o'zim bilmagan holatda tepaga chiqib olib, hamma narsani yoqib qo'yganman. What the? 8 ta chunk ko'plik emasmikin, a bolalar? Nima deb o'ylaysizlar, qani? Yuraveraylikchi, birorta narsa chiqib qoldi. What the? Piramida topib oldik bolalar. Buni foizi nechiligini his qilyapsizlarmi sizlar? What the? Hozir bolalar. Ha, bolalar, mana men qaytdim. Men qaytdim, bolalar, вообще. Boru. Hozir endi mana shu yerga tushunaman uni biz. Uni endi. Bizga ko'mir yetishmayapti. Ko'mir, ko'mir. Bolalar, mani xafa bo'lmaysizlar endi. Zaynab qodding boru. Effekt. Endi bolalar xafa bo'lmaysizlar. Короче, biz tushdimiz. What the? Sal qoldi. Buni sindiramiz. Kelinglar, bitta o'yin o'ynaymiz. Buni ichida agar olmos bo'lsa, bu videoda hamma like bosadi bu videoga. Birinchisida yo'q. Lekin saddle bor, saddle bizga kerak. Bu kerak emas. Nima qilaman buni? Kuchuk topsam o'rgatib olaman. Hop, bizda ikkita olmos bor ekan. Bu sandiqda butil foyda yo'q, ikkita qolyapti. Qani, yo'q, yana bitta izumrud, otga brani, porox kerak bo'ladi firework uchun. Yaqin kelajakda biz oho, bola, olmos bilan oltin olma. Hech qanday g'irromchiliklarsiz o'zinglar ko'rib turibsizlar. What the fuck, bolalar, mani yo omadim kelyaptimi yoki omadim kelmayaptimi? Men bu yerda logikaga tushunmayapman. Shaxtaga ham fitfilonti. Qishloq kerakmi? Qidirib deydi-yu. Короче, mana shu tomonlarga ketaveraylikchi, birorta normalroq narsalar chiqib qolar. Yehu! Yo, let's go, let's fucking go. Let's fucking go. Fucking go. Yek shakar qamish kerak bo'ladi-ku. Nahot mana shuni unutgan bo'lsam. What the? Qani? Tegirmonning charxpalagi aylansin. Qishloq topdik. Ey, o'l palakat. Oyoq qiyshiq. Qishloq ko'rib hayajonlanib ketdingmi nimada? Yo, bolalar, biz qishloq topdik. Qishloq, qishloq. Bu qishloq degani ovqat degani, qishloq degani golem degani, golem degani, ha, epik narsalarni yoqib qo'yganman man golemda. Yo, ikkita bir xil uy, yonma-yon. What the fuck? Biryaptim qochib turay, men bu gal yaxshimi? Xo'p, non shu qidirganingda non chiqmaydi, lekin qidirgan qidirmasa atrof to'la non. Ha, brat kiring bo'pti. Uzr, yo'lingizni to'sib qo'ydim. Bolalar, ishonaveringlar, hozir galemdan oladigan narsalarimni ko'rsanglar. Yo, изумруд kerak bo'ladi. Men fermerlardan ovqat sotib olaman albatta. Hozir galemdan oladigan narsalarimni ko'rasanglar, voy dod. Bu modlarni hammasi Telegram kanalimda. Telegram kanalim havolasi bo'lsa, описание da yoki kommentariyada bo'ladi. Bu uyda foyda bor, lekin mana undan faqat bir tiyinga qimmat narsalar chiqadi-da. Tavba. 3 ta olmosimiz bor. Bundan xavotir olmaymiz. Yo'q, qaranglar, quyosh botish, quyosh botyapti turgan tomonga o'tsa, ranglar qanaqadir o'zgaradi, qarasa. Ana uyga kirib ko'raylikchi. Yaxshi. Aholisi oz bo'lsa ham chidasa bo'ladi. Eng qizil sandiq. Hop, endi mana endi yopib qo'yamiz-da. Kartoshka Ibrohim akaga. Turing bo'g'boni. Turg'izamiz, keyin o'zimiz ham turib, hop. Shinamgina uy qurib olsak, вообще чёткий ish bo'ladi. Ha, undan oldin biza nima qilamiz bilasizlarmi? Bilmaysizlar. Chunki biz ovqat yemasak hozir o'lib qolishimiz ham mumkin. Bitta menga bir narsa beringlar, lapotki. Yo'q, mana shu 3 ta olmosga kirka ana undan beradi galemdan. To'g'ri, to'g'ri. Ha, maqsadimiz o'sha aytganimdek har xil ishonaveringlar, hozir yomon bo'ladi. Nimaga loy to'playapsan? Nima sen undan uy qurmoqchimisan desalar, yo'q. Qaranglar mana galemi nima sotishini. Brat keling. Ko'rasizlarmi? Xo'p, 5 ta, 5 ta, 10 ta kerak bo'ladi-da bizga. Yo. Bor nonimga, bor toshimga hamma narsa. Biryapti hozir, a? Boru, bunaqa narsani o'tkazib yubormaslik kerak, bunaqa chegirmalarni. Va menda 13 ta. Keyin bozor yasab, bosh kiyim bitta, oyoq kiyimlar. Dush. Op, op. Iye, narsa ketmay qoldi-yu. Hop, musorlardan qutuladigan paytimiz keldi. Yo porox kerak bo'ladi, graviy nima qilaman? Taxta belkurak kerak emas. Brat, ha qochib ketib qolaverasiz, bitaveraman, yonimdan ketolmaydigan bo'lasiz. Hop. Do'stlar, video mana shu yerda o'z nihoyasiga yetadi. Keyingi videolarda ko'rishguncha.